Anyuso yorug'on, assalomu alaykum azizlar, biz keyingi bo'limga yetib keldik, titki bo'limiga. Demak, chita qapsida, chal tutku chimuni tapasyo. Yaxshilab eshitamiz har safargide. Rasmga qaraymiz va tushungan savollar bor, bularga javob beramiz. Tu salamin onil odiye kayo. Ikkita odam bugun qayerga bordi? Boradi. Bordi. Xonshining bo'lsin so'ngroz hago shippo hayo. Xonshi nima sovg'ani sotib olishni xohlabdi. Xohlayapti ekan. Demak, ikkita odam qayerga boradi? Bormoqchi. Boryapti. Va Xonshi nima sovg'a sotib olishni xohlayapti? Mana shu savollarga javobni titkidan eshitib, chiroyli qilib belgilaymiz ekan yorobot. Keyingi bo'lim Maragi, Maragi. Cingu ago yagi bo'lsa yo yorobun. Demak, ortog'imiz bilan, tanishlarimiz bilan, atrofdagilar bilan suhbatlashib ko'rishimiz kerak. Qaysi mavzudagi mana berilgan bo'lsa. Chusok sonmul seti. Bu degani chusok, shunaqa festival bayramlari bor, qarayslar albatta. Juda ko'p unaqa festival bayramlari va bu mana shu chusok sonmul seti degani mana shu bayramlar sovg'a setlari, jamlanma to'plamlari. Ya'ni har bir bu yerda berilgan har biri bu ma'lum bir sovg'alar jamlanmasi ekan, to'plami ekan. Har biri qaysidir festival bayramida boshqa insonlarga beriladigan to'plamlar hisoblanadi. Bular albatta narxlari bilan berilgan, albatta nomlari va bizani maragi qanaqa, iyagi qanaqa jarayonda ketadi. Qonimki otton so'nmur tirilkao, ha bular demak er-xotin ekan. Qomonimga otun so'ndiro tirilkao, ya'ni ota-onamizga qanday sovg'a beramiz deb so'radi. Qonsamina xano setotteo. Qonsam yoki xano jamlanmasi qanday? Bularni tarjimasini bilmoqchi bo'lsangiz, qonsam bu qizil jinshin degani. Krasniy jinshin, xano esa xano. Koreyski gavya dinasi. Ya'ni Koreyslarni mol go'shti hisoblanadi. Mana shular jamlanma ekan, ikkalasi ham bu yoki bundan qanday deb bu taklif bildirdi. Changnyone Hongsam sasmeka hano setoteo. Demak, o'tgan yili Hongsam sotib olganligimiz uchun hano jamlanmasi qanday bo'larkan? Choyo kong go kayo sayo. Yaxshi, unda shuni sotib olamiz deb javob berdi bunisi. Va xuddi mana shunaqa tarzda qaysidir birini tanlab olib, iyagi qilib ko'rish kerak va albatta buni yozish kerak. Ilki bo'limi yorug'un, ilkini bilamiz. Yaxshilab eshitib o'qib olamiz birinchi. Ma'nosiga tushungandan so'ng bizaga savollar berilgan. Chusogun onjeyo, ya'ni chusog qachon ekan? Salam dirin chusogi churo odek hayo. Odamlar chusogda odatda qayerga borishadi? Chusog narenan bo'lsin hayo. Chusog kunida nimalar qilinadi ekan? Mana shular hamma ma'lumotlar ilkin ichida berilgan. Bularga to'g'ri javob berish uchun nima qilish kerak? Albatta, yorug'on, sigina ilkini yaxshilab ma'nosini tushunib olish kerak. Sigi bo'limida bizaga berilgan biza bu yerga ikkita mashqni bitta qilib bajarsak bo'ladi albatta. Ya'ni bitta sigi mashq beraman. Bo'sh joylarga nima yozish kerak? Ya'ni myongjori ermir boshimdika, myongjor onjemdika, boshul hamdika, boshul muhsimdika. Ya'ni siz vatanimizdagi ma'lum bir bayramni, chusokni tanlab olasiz. Festivalmi, bayrammi, farqi yo'q. O'shanaqa milliy bayramlardan biron birini tanlab olasiz-da, uni nomi nima ekan, bu yerga yozasiz. O'sha sanada, o'sha myongjol qachon sanasi? Yilda necha marta yoki yilda bir martami qaysi sanada bo'lib o'tadi buni yozasiz va bu jarayonda mana shu bayramda nimalar qilinadi mana shularga kamida ikkita misol yozishingiz kerak. Ya'ni qanaqadir go'zini bir tiq so'ngi bo'ladi-ku faqatgina mana shu bayramda hangsada qilinadigan jarayonlar, o'yinlar deysizmi yoki qanaqadir o'shanaqa jarayonlarni yozish kerak xolos. Va nima yeyiladi?
mana shu bayramda maxsus o'zini tayyorlanadigan taomi bo'ladi albatta. O'sha taomni yozishingiz kerak. Bu jadvalni to'ldirasiz birinchi o'rinda. Va keyin buni sigi tarzida yozish kerak robot. Ya'ni o'sha jadvalga to'ldirib chiqqanlaringizda grammatikalardan, so'zlardan foydalanib, bitta chiroyli sigi tarzida yozib chiqish kerak. Va bizga nima beriladi? Albatta, sigi yozayotganda bizga yordam beradigan ohli metpiyoxyonlar bor. Ularni bir boshdan ko'rib chiqamiz. Kechol fasllar albatta qumlon, parq bor, kidit vida qutmoq. Ularni bilamiz, bilamiz. Kul bilmasangiz agar deb, kimni ham bilmasligingiz mumkin dengiz mahsulotlari. Kul asal. Buni bilamiz, tanol keladigan bo'lsak, bu raqs nomi desak ham bo'ladi. Tangomi, xuddi o'shanaqa narsa, tarjimasi yo'q menda. Bu shirinlik to'qqoq yo'mchoqni bilamiz. Porimtal 15 kunlik oy, to'lin 15 kunlik oy. Sengmal yo'mpu hayotda, o'zimizning ijtimoiy hayotda ishlatiladigan mahsulotlar, predmetlar, oddiy hayotda doimiy ijtimoiy hayotda ishlatiladigan narsalar. Sondalni bilamiz, yangi yil songpu bu o'sha chusoqlarning birida tayyorlanadigan maxsus shirinlik bu. Guruch kekidan tayyorlanadi. Chek yongyo bu o'sha taomlar pishiradiganda pishirishda ishlatiladigan yog'. Yonlakada aloqa qilmoq, yunnoli yot o'yini. Buni bilishingiz kerak albatta. Yo'q oy, choshimada ehtiyot bo'lmoq. Chorap bitirish, bitirmoq, chiqish, chumbihada tayyorgarlik, chusoq, chinchoq qarindoshlar. O'sha oilaviy uzoq tanishlar ammo hammasi chinchoq qarindosh deyiladi. Hangva koreyskiy shirinliklar. Hambok kiyim albatta, hanuni yuqorida aytdik, Hongsam ikkalasini, so'ng myurul xada o'zi fe'llar bo'ldi. Qabr ziyorat qilish. Sepiral xada bu o'shanaqa ibodat ta'zimi bor, ya'ni o'zidan yoshi kattalar, bobo buvilariga ta'zim qiladi. Yoshi kichkinalar, ota-onalar, o'shalar ta'zim qilinadi. Pol bilan birgalikda, pol barobar egilib, butun tanasi bilan ta'zim qiladi. Bu manimcha mavzuni boshlanishda rasmda ichida bor edi. Va sepetonul beradi o'sha yoshi kattalar, bolalar ta'zim qilgandan keyin sepeton beradi o'sha ta'zim puli. Sovonul pilla orzu istak qilmoq. Songpionul pitta aytdik, songpion tayyorlamoq. Charil chenada dasturxon tuzamoq, o'sha bayram o'tkazmoq. Kaneral tada qachila minmoq. Ya'ni arg'imchoq uchmoq. Sermon hada borba. Kurash o'yinini o'tkazmoq. Choderal patta taklif olmoq ekan. Abza desertga yetib keldik yorug'. Bugungi desertimiz nima ekan ko'rib chiqamiz. Juda qiziq. Hangomi kiniyomi, ya'ni Koreyaning xotira kunlari, muqaddas kunlari. Bugungi bu safargi desertimiz. Bu tomonda berilgan oylar, bu tomonda kunlar berilgan o'sha bayramni va bu tomonda o'sha bayramning nomlari berilgan har bir kiniyomilar. Demak, yanvar, 1-yanvarda sonlar bo'ladi ekan, ya'ni yangi yil Koreyasining yangi yili albatta. Mart, 1-mart kuni Samilchol bu yangi kun, 3-oyning 1-chi kuni o'sha mustaqillik harakati kuni o'sha maqsadda nishonlanadigan Samilchol va 4-oyning 5-chi kunida o'tkaziladigan bayram Shikmogil. Qanaqadir bir ekologiya uchun qo'yiladigan daraxt zo'rlashtirish o'shunaqa kuni bayrami. Va 8-chi kuni o'tkaziladigani esa Sokka Tanshinil bu Buddani tug'ilgan kuni. Din rojdagan Budda. Va keyingisiga o'tadigan bo'lsak, keyingisi nima ekan? O'shani ham ko'rib chiqamiz albatta. Bularni bilib oldik. Oylar beriladi ekan birinchi tomonda. Bu tomonda esa o'sha oylarning kunlari va o'sha bayram nomi ekan. Bayram nomi. Buni yaxshi bilib oldik. Beshinchi oyga o'tdik. Demak, 5-oyning 5-chi kunida o'g'rining bolalar kuni, 8-chi kunida oboyining onalar kuni, 15-chi kuni siz singlingiz o'qituvchilar kuni nishonlanadi ekan Koreyada. 6-oyining 6-chi kunida Yonchungil. Yonchungil bu xotira kuni, xotirlash kuni. Bizda 9-maymi o'shanaqa.
7 ayının 17 günüde Cheon Chol o'tkazadigan bu bayram Konstitutsiya kuni. Konstitutsiya kuni va 8 oyga o'tamiz endi. 8 oyning 1 kunida bu tomonda 8 oyning 15 kuni ekan. Gwangbok Chol bor. Gwangbok Chol. Gwangbok Chol bu mustaqillik kuni, ozodlik kuni o'tkaziladi. Va 15-chi, ya'ni keyingi 15-chida Chuseok o'tkaziladi. Yana bitta. 10-chi oy. 10-chi oy bo'ldi. 10-chi oyning 1-chi kunida askarlar kuni, davlat himoyasi askarlari kuni, harbiylar kuni, 3-chi kunida Kechon Chol. Den rojdeniya anaqasi. Yo'q. Bu manimcha Kechon Chol ha bo'ldi esladim. Bu moliyaviy milliy moliya kuni, milliy valyuta, milliy birlik, milliy fond kuni Kechon Chol. 9-chi kunda albatta Hangul va Hangulda kuni tug'ilgan kuni 12-chi oy 25-chi kuni Christmas hisoblanadi Koreyada yo'q. 25-chi dekabrda uje katta Christmas boshlanadi Koreyada. Bugungi dessertimiz mana shu ekan. Yaxshilab o'tiramiz, albatta buni takrorlaymiz.